Sen sokçular. Sen sokçular. Siz siz. Ah, otma sen. Sahnaga qo'yib qo'y, chiqib ketma. Qo'yib qo'y. Foydasi yo'q. Tashqarida sotishyapti, keyin qaytarib olib. Unaqa emas. Maymun shunday aytgan ekan. Hozir remont qildiryapti. Yevro remontga balo bo'ldi bu. Detskiysiga bananni rasmini chizib berdiyapti. Bir yildan beri banan yeganim yo'q. İltimos meni olib ketinglar. Sabob olib ketamiz, olib ketamiz. Sali otaxon turgan, olib keta olmaysan. Olib ketamiz nimaga? Gapiryapti, olib ketdi, olib keta olmaysan, qaytib keladi bor. Endi nima qaytib keladi? Qaytmaydi, olib ketamiz. O'zi deb uylantirib qo'yganman. Voy, bizikilar to'yni yaxshi ko'radi, xursandchilikni yaxshi ko'radi. Haqiqatan o'zbekning mehnatiga anaman, manaman degani ham gapirib boradi. Shu mehnatkash xalqimizga bitta qarsakinglarni ayamanglar. Yet, uzr, uzr. Ayrim joylar sal-sal cho'zilib qolyapti. Men tez-tez gapiraman, tez-tez kulib olasan. Chunki yaponlar bor-u, mehnati qachon boshlanar ekan? Dam olish kunidan kelgandan keyin dushanba kuni sirasi mehnat boshlar ekan-da, bizikilar seshanba kuni boshlaydi. Yarim kun so'rashib oladi-da, xola-xola sanog'iga. Agar ayollar bo'lsa, 2 kun nima qilganini, soatma-soat, vaqtma-vaqt hammasini aytib beradi-da. Bosh dedim. Shanba kuni. Ertalab salonga bordim, go'zallik saloniga. Voy, shunaqa chiroyli qilib qo'yishdi, men o'zim taniy olmay qoldim. Uyga kelsam erim tanimayapti. Kimsiz deydi, ishingiz nima dedim. Bosh edi kim, voy challariga bordim, challariga borsam 300 ta xotin, voy shunaqa kiyinibdi, hammasini kiyinganini aytib beradi. Dugonasiga aytib berishi shart, chunki bu dugonani sil qilib o'ldirish kerak edi. Chunki u bechara 2 kun dejurda qolgan. Bosh edi, voy shunaqa kiyinibdi, uni sen o'tiradi. Ne uni qo'yib, voy uni tashqariga chiqib ketadi. U shunaqa shunaqa ep, men qoyil qolaman, shu ayollarimiz kiyimni juda ham yaxshi ko'radi. Agar bitta to'y qiladigan bo'lsangiz, hamma kiyinish kerak-da. Yangi kiyim dedi. Ana uni kiyoring, sen yo kiydim dedi. Kiydim. A nima bo'pti, yana kiyinsa? Yo, ko'rgan odam. A ko'rgan bo'lsa nima bo'pti? A kiyinsa. Siqmas. Siz o'ylayapsiz. Endi o'ylamang. Men o'ylamang. Uvalib bor ekan, uvalib bor ekan kiyimlarni. Chunki u shkafni ichiga qo'yib qo'yasiz, bir marta kiyilgan, kiyilmagan kiyimlar turadi. Ular mana shu xilpirab turar ekan. Shunda shkaf ochilsa, meniki yarmigina. Yana shkafni yopib qo'ysangiz, shunga tug'ildim. Umrim shkafda chirib ketadimi deb uvalib bor ekan. Lekin men dunyoni aylanib kelgan inson sifatida aytaman. Xoh Amerikaga boring, xoh Yaponiyaga, boshqa joylarga boring. Hammasi o'zbek ayollari haqida zo'r fikrda, ibosi, hayoti, oilasiga bo'lgan, farzandlariga bo'lgan oqibat mehri haqida zo'r fikrda. Ey ilohim, shunaqa ibo, hayo uchun biz ayollar qancha kiyinsa, shuncha kam. Erkaklar, oberinglar kiyimlar. Ayollar, kiyin yuringlar. Balkondagilar, sizlar ham. Ro'z, kiyingan yaxshida, kiyinmay yurgandan ko'ra. Voy gavyo, Ruslan Nuriddinni pedal ishlanga ko'targan. Ko'rdingiz, shundoq ko'tardi. Hamma og'irlikni shundoq ko'tardi-da, shunday yerga tashab, yana nimang bor ko'tarib ketdi. Ruslan Nuriddinov, Ruslan Nuriddinov to'xta, bunaqa polvonlar ham bor-da. Biz Anjonda bir rasa Anjonchasi aytganda batarim deydi. O'tganini urog'ini, ketganini, ketmonini oladigan bitta bola bor ekan. Shunda bitta do'konga kiribdi-da. Nima qilyapsizlar? A? Aqlashasizlar. Say do'kondagilar savdo qilyapti, sotyapti. Kelganini kutib, ketganini kuzatibsa, so'kinmadingiz. Shunaqa odamlar emas, so'kinma. So'kinganim yo'q ekan, so'kinding. Tur yo'qoldi demayman. Ya so'kinganim, tur yo'qoldi. Kim so'kdi? Kim haydayapsan? Ur pachangni chiqarib yubor. Bitta dehqon buni yer chop etgan ekan, dehqonning oldiga kelib, "Ah, og'a dehqon, nima qilyaptilar? Sen yer chop yapman, sen so'kinmadingiz." Jonaga so'kinganim, so'kinding. Hukumatdi. Yat, ketmonda ket, kimni ketmon bilan urasan? Yo, aka, men sizni taniyman, ona tomondan qarindoshmiz. Onamdan keldingmi debdi?
Samir onamdan kelib urib men nokaut qo'yib ketardi. Qarasa Rustam Nuriddinov o'tin chopib, o'tin bilan o'tinlar aralab hali o'tinlarni u yoqdan bu yoqqa otayotgan ekan, hali Rustam Nuriddinov oldiga kelib hali yuragi borda Rustam debdi. Qalaysan Rustam? Va Rustam. Va qanaqa Rustamda qarab tirib qoldi. Qindatdan. Buroq haydasa hali madrimiz bo'lmoq. Ya o'tin yora yapman degan. Bizi zor polvonlarimizga ko'rsatmasin, shu bayrog'imizni ko'targan polvonlarga aytadigan ta'riflarim bor. Sizni ta'rif etmoqqa ojizdir tillar. Sizdagi shiddatdan yayradi dillar. Omon bo'ling deymiz, bor bo'ling deymiz vatan bayrog'ini ko'targan mardlar. Shijoatdan belbog' boylab beliga, asl farzand bo'lgan asriy eliga, vujudim cho'miltirgan zahmat teriga. Vücudun çoğultırgan zahmet teriga, hiç görmeyin dertler, hiç görmeyin dertler, vatan bayrağını kötergen martlar. Bu zahmet tarihte mangu kaladı. Sizden köp izdaşlar örnek aladı. Sizni Özbek halkı dua kıladı. Aman bolin deyman, hiç görmeyin dertler, vatan bayrağını kötergen martlar. Şu martlarımız gibi de karsak inerden yemeyler. Onalarımızga rahmat shunaqa chempionlarni tug'yotgan. Ijozat bersanglar, endi men ham o'zimni chempionlarimni mana shu sahnaga taklif etsam, chunki ko'pchilik bilasizlar bugun reklamalarda ham bilgansizlar, farzandlari ham chiqadi degan gaplar bor. Hali sizlarni kuldirishga juda ko'p ulguraman. Shuning uchun cho'zmasdan ularni men sahnaga taklif etmoqchiman. Marhamat, o'zimni chempionlarim Shamsiddin hamda Firdavs. Kelinglar, kela qolinglar. Shamsiddin. Firdavs qani? Firdavsmi? Firdavs, kelyapsiz? Firdavs. Firdavs chaqirib yuboringlar. Firdavs. Firdavs. Ana, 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 kelyap. Firdavs o'g'limiz. Sal qolishga sal qoldi ya. Tush o'g'lim. Bo'ldi, buni joyiga jo'natamiz. Burul, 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 burul. Shunga kirib. Beraqay, beraqay. Siz chaqamanda, so'ng tomonda. So'rashing xalq bilan sizlarni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mehri daryo xalqimiz. Iyi bo'tdi, shunaqa daryo yo'q-ku. Voy o'g'lim, shunaqa mehri daryolar bor. Anchamchasini cho'ktirib yuboradi, bolam. Qana nimada keldinglar hozir? Lifan mototsiklida. Oha, Lifan mototsikli. Qanaqa ekan ovozi bir qo'shatingchi qani? Voy go'ynaymi shekilaga? Qana kim Lifan mototsikli yutar ekan? Yutaman men. Ya qarang o'g'lim. Sizlarga ho'p, mototsikl haydab yallo qilib yuravermang. Men sizga ish tayinlab ketdim. Qorib kura qo'ydim. Kuramasiz. Hozir mana shu qilmagan ishingiz uchun shuncha odam oldida jazolayman. Uyaling dada. Nimaga? Yuridiskda o'qigansiz-ku. Nima aloqasi bor? Qonunda qilinmagan ish uchun jazolanmaydi deb qo'ygan. O'qiyaptilarmi kitoblarni? A? Nimaga unda o'qituvchingizdan keyin darsga kiryapsiz? Hamma o'qituvchilardan keyin darsga kirar ekansiz. Ular menga arz qilishdi. Nimadan bu? Bu sizning nasihatingizdan. Qanaqa nasihatdan? O'zingiz aytardingiz-ku, kattalarning oldida yurmagin deb. Shunaqa deblar.
O'qituvchi bir kuni darsga kiribdi-da ularga aytdi. Kim o'zini aqlsiz mansa o'rnidan tursin, sa hamma jimmish. Tursin o'rnidan, kim o'zini aqlsiz mansa, bitta biz o'g'il turibdi-da. O'qituvchi ham hayron bo'lib, siz o'zingiz aqlsiz man deb o'ylaysizmi? Yo'q, ustoz, o'zingiz yolg'iz turganingizga sherikligi o'rnimdan turdim. Shunaqa deganman. Hop, nimaga ikkilar ko'payib ketyapti shunaqa? Qachon kamaytirasan? Harakat qilyapman dedi. Nimaga kamaymayapti? Chunki ustozim jurnalni doim o'zi bilan olib yuribdi-da. Lekin latifa to'qishda ikkichi emas. Ana o'zi to'qigan bitta latifani aytib bersin. Ayting o'g'lim. Balan do'mma tagida bir otaxon o'tirgan ekan. Farzangi yigitni to'xtatib, "Bolam, jon bolam, meni 8-inchi qavatga olib chiqib qo'y. Shetda yashayman, lift ishlamayapti, bolam. Savob bo'ladi." desa haligi yigit, "Bo'ldi otaxon, o'tiring." deb qiynalib 8-inchi qavatga olib chiqib, duo qil endi otaxon, desa haligi otaxon, bolam duoga shoshma bolam, esim qursin, kaliti pastda qoldiribman. Shu joy menga o'xshar ekan xotirasi yo'q. O'zim tushmasam topolmaysan bolam, desa haligi bola yana olib tushib qo'yib, endi bo'lmaysizmi, tezroq tezroq bo'ling, vaqtim yo'q, tezroq kaliti qidiring, hali postga olib kelish vaqti yetib bor dedi, desa haligi otaxon, bolam ya qanaqa kalit, menda hech qanaqa kalit yo'q, men o'zi bu domda turmayman, hovlida turaman, bir katay saqigim keladida degan ekan. Katay saq qilib yuribsizmi kuning uchun? Shamsiddin, ko'zi qarang turishini, odobliligini, savollarda zo'rini beradi. Nima savol bermoqchisiz menga? Dada, nega kelinlar oppoq ko'ylak kiyishadi? Bolam, oppoq bu xursandchilik ramzi, shodlik ramzi. Tushundingizmi? Endi tushundim nimaga kiyolar qora kiyim kiyishini. Ne qara, sen bunaqa g'alati bola bo'lmagin, o'g'lim. Mehmon kelsa qo'lingni dasturxonga cho'zadigan bo'lib qolsan. Hadib qo'lingni dasturxonga cho'zarma, tiling bor, gapir, so'ragin. Qo'lingni cho'zmagin. Dada, qo'lim tilimdan uzunroqda. Bo'lsa shunaqada bir kuni mehmon keladi, qulupni yopganda qimmatga qulupni olsam, hali mehmonlar kelmasa shunaq qo'lini cho'zdi-da, ana shu qo'lini shunaq cho'zdi-da, narigisimida. Tarsida qo'li ko'rdim-da. Jim turdim. Mehmonlar kelib kelsin, keyin yeysan. Chunki ko'p yeyishmaydi ular. Bunga men yo'l qo'ymayman ham dedim. Tasavvur qiling, Valijon Shamshik gapirib tursa kim yeydi? Ular keldi, ular ham bolajon shuna buni orasiga o'tkazib yubordi. 2 daqiqaga tashqariga chiqdim. Qaytib kirsam shunaqa dumalab kulishyapti. Nima bo'ldi shunda ichkarida? Qo'lpanoqqa qo'llarimni cho'zdi, qo'llarga tas edi birdim. Nega yuryapsan deysa, yemaylar dedim. Nega yemaymiz deysa, sizlar ketganinglardan keyin o'zimiz yerganmiz, dadam aytdi dedim. Ya degan. Meni bilasizlar, endi sahnaga chiqqanimdan beri shukrlar Zoir bilan tortishib kelaman. Shu o'g'limga to'g'ri kelib qopti. To'yga aytgani borgan ekan, shukr akasini ko'rib qopti. Nima dedi shukr akangiz? Nima deb so'radi? Assalomu alaykum dedilar. Ha. Siz nima dedingiz? Shukr akammisiz dedim. Ha, shukr akaman desalar, muncha semisiz dedim. Nima dedi? Qoyan nazadin. Qolgani shunaqaki shukr akani jahlashibdi, uningni oting qulagirdi. Siz nima dedingiz shunda? Nima dedingiz shunda? Gapirsangiz qoningiz qimillarkan dedim. U nima dedi? Hop, nima qilsam qornim yo'qoladi desalar, tuxsiz dedim. Kimga qo'rqib ketaringiz? Gap yo'q, men qarang, o'g'lim siz bilan gaplashsak ko'p gaplashib qolamiz, chunki odamlar mana shu shamsidan kezi sakrashlarini ko'pchilik yaxshi ko'radi, saltalar qilishlarini, shuning uchun bir saltalar qilib berasiz hozir, o'g'lim bir gaplashib qo'yamiz. Dada, kostyum shimda manu? Bu kostyum shim oddiy kostyum shim emas, o'zimizni O'zbekistonni mahsuloti, Namangan viloyati Istiqlol tekstil dizayn ideal kostyum shimlari. Ancha muncha yirtilmaydi, qo'rqmang. Ana, sergalingizni ko'ring, o'g'lim, siz boring, men akangiz bilan bir o'g'il bolacha bir gaplashib qo'yay, xo'pmi? Bir o'g'il bolacha. Dada, agar akam sizni xafa qilsa, menga ayting, xo'pmi? O'g'lim, Firdavs, akangiz meni xafa qildi, meni akangiz hozir. Yomon ish bo'pti-da. Yuguring,
Yürüyüz avalayın, yürüyün kestiniz. Oldu kapıya, aa tayyar mısınız? Kana, kettik bunda. Ata bana, gül bilen lala. Ha, makal başa geçin. Kettik. Ben sakra bir yürgenim ya rahmet eyle. Bu arayınlar geçti sakra bir orayılık. Rahmet rahmet. Havas kuruğunu. Bunlarım oyla bir ensemble. Karsakıyla neymiyle. Havas kuruğunu gizlemek için. Hırs. Bak şöyle ikinci round. Gipti de omdur. Yat gelmişti. Murabbisi yakırak ile. Demal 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 demal. Şu taç çıktı sana yaptı demal demal. Az yine damar var. Damar. Sekiz geçe damar. Sekiz geçe. Hadi. Bak şimdi ömme kalesi burada. Hazır saat neçe oldu damar. Bugün saatler, vaktler ziyade. Bugün yaşlı niyette kegenler, yaşlı niyette vaktler necreti kegen. Kegen vakti ileride kız değmesin. Oğlum yakırak geleyim. Makul buldu mu? Çünkü adam aldı da sizge saval vermek için benim. Benim sakradım kurduyuz.
Ata sekildi ham haydadim. Ayting shuncha odam oldi. Shuncha muxlis. 4200 ta odam. 8000. 400 ta ko'z. Siz kuchlimisiz. Endi siz kuchlisiz dada. Shunaqa ekan o'g'lim. Nimaga odam yuragini siqib bunchalik cho'zdingiz bu javobni? Ikki marta so'raganimda aytib qo'ya qolmadingizmi? Chunki ikki marta so'raganingizda sizni qo'lingiz yelkamda turuvdi. Uchinchi marta so'raganingizda qo'lingiz yelkamdan oldingiz. Madomiki dadamning qo'llari yelkamda turar ekan, men albatta kuchli bo'laman-da. Haqiqatan kim edik-u? Kim bo'ldik bugun? Xalqimizni boshidan qancha-qancha kunlar o'tdi. Lekin bizning bardoshli xalqimiz shunday yorug' kunlarga yetib keldi. Kim edik-u? Kim bo'ldik bugun? Qonlar yutib loylarni kecha tutqun edik kimgadir kecha. Zulmat edi har bitta ko'cha. Yorug' yo'llar qidirib necha ajdodlarning qalbida tugun kim edik u? Kim bo'ldik bugun? El shonini himoya etgan ziyolilar tinch yurolmasdi. Otasining janozasida farzandlari tik turolmasdi. Bog'langandik. Bog'langandik chor taraf tugun kim edik-u? Kim bo'ldik bugun? Islom ota jur'ati bilan parchalandi tugunlar mutlaq. Mustaqillik shabodasini kutgan edi xalqimiz mushtoq. Endi hech kim solmasin tugun. Kim edik-u? Kim bo'ldik bugun? Tarqoq fikr, tarqoq o'ylarni bir chekkaga surib qo'yaldik. Bir yoqadan bosh chiqarib biz tinch vatanga ega bo'laldik. Yot g'oyalar biz uchun kukun. Kim edik-u? Kim bo'ldik bugun? Ko'zni oching. Ko'zni oching, atrofga qarang. Hayotimiz bo'lgan rang barang havas qilar amir qofarang. Qalbimizda faqat bir jarang. Shukr Alloh. Shukr Alloh. Emasmiz tutqun. Kim edik u? Kim bo'ldik bugun? Endi hech kim solmasin tugun. Kim edik u? Kim bo'ldik bugun? Yo'lga solgan yurt otasin yod etaylik. Har sohada ular ruhin shod etaylik. Ba'zan kulgimga sig'may qolgan fikrlarimni satrlarga joylayman. Sizlarga yana bir sovg'a sifatida yangi kitob chop etildi. Kapalak sog'inchi yoxud dadamni qimsab deb nomladim. Ijozat etinglar. Hozirgi she'r yurtimiz otasi O'zbekiston Respublikamizning birinchi prezidenti Islom otamizga bag'ishlanadi. Ijozat etinglar, o'qib bering. Xalq istagin bajo etmoqlik Islom otaga xub huzur edi. O'zbekiston xalqi uchun u misli hazrati bir Xizr edi. Bejiz emas otamiz hoki hozir Xizr birla yonma-yon. Yurtimizning bog'boni ketdi. Ishongimiz kelmaydi hamon. Barchamizning ko'zimizda yosh,
so'nggi yo'lga kuzatdik uni. Islom bobo suratim quchib, farzandlarim yig'lar har kuni. Uxla bolam. Uxla bolam. Suratni tongda men o'zingga qaytib beraman. Islom bobo hayotin senga ertak qilib aytib beraman. Har lavzida sodiq turolgan el ichida erkak bo'ladi. Qilgan ishi avlodlar uchun eng ibratli ertak bo'ladi. Bilgin bolam, bilgin bolam, bu ulug' zotdir. Yurtin sevgan o'zidan ortiq, borlig'ini bag'ishlab elga tinch hayotni qilolgan tortiq. Mustaqillik, obod turmushni o'z yurtiga o'rnatib ketdi. Va xalqiga vatanni qandoq sevishni ham o'rgatib ketdi. Ilohim, ular xohlagandek vatanimizni sevish barchamizga nasib qilsin. Bolam, faqat bu meni gapim emas. Mana shu zalda o'tirgan va bizni ekranlar orqali ko'rib turgan hamma insonlarning fikri shu. O'z farzandlariga shunday nasihatlar qiladi. Bu yurtga hech qachon xiyonat qilma. Bu yurt haqida qanchalik kuylasang, qancha xizmat qilsang shuncha kam. Chunki siz u biz buyuk yurt farzandlarimiz. Buyuk yurt farzandlarimiz. Buyuk yurt farzandlarimiz. Buyuk yurt farzandlarimiz. Tashlar demak ezgu ishlarni boshlar vatan deya kim qadam tashlar demak ezgu ishlarni boshlar qo'lni qo'lga bering ey yoshlar qalbdan deylik
Aman bo'linglar. Harsagilarni yemanglar. Rahmat, rahmat. Umringlar uzoq bo'lsin.